Salom do'stlar, sizlar bilan Fayruzbek. Bugun biz Dream Draft'da mana unaqa super narsalar kelgan ekan. Ham ochib ko'ramizmi? Go! Qaysi tarkib tanlaymiz? Mana shu tarkibga. Давай. Voy, Pedri tushdi. Martinezni olamiz. Pavardni olamiz. Kim Min-jae. Militao. Gvardiol. De Bruyne. Sal problemacha bo'lib qolishi. Dilarani tanlaymiz. Usmon Dembele tanlaymiz. Max Turan tanlaymiz. Carlos tanlaymiz. Romero. Orban tanlaymiz. Olmon tanlaymiz. Gavi yoki pas, Gavi yoki pas. Pasni tanlaymiz. Buni unutmaganman. Doku. Va Ferran Torres. Bemo. Mana shu tarkib bo'ldi. Birinchi o'yin nimaga ko'rsataverman, xavf. Birinchi o'yin shoti. Ikkinchi o'yin shoti. Comeback. Mana bu o'yin 3-0 yutuvdim. Sal yutuvdan yutuvda bo'lib qoldi. Ko'rsatolmay esimga. Militao uxlab qo'ydim. Endi PSG bilan o'ynaylik, keyin video yo'q. Mana zo'rg'a yutdim, yomon qiyin ekan. Romani ham yutdik. Kim delash o'ynayman bilan? Любой payt o'ynayman. Ha? Bilasizlar, o'tgan United o'zi alamim bor edi. O'sha alamim olishim kerak. Bo'pti, olurdim. Yana gol urdim. Shunda ham revansh deyordik öyle. Mana United'dan pasovchani urardim. Ikkita Mbeumo urdi, keyin bitta Pedro. Videoning finali video yo'q esimdan chiqdi. Aytib buyurmaysizlar. 2-0 bitta. Oxirgi Milanni qo'yib yubordi. Ko'p video qo'ymaganim sababi sal muammochi bo'lib qoldi. Mana streamda chatdan so'radim. 50 ta narsadan mendan. Tezroq hammaga o'sha hammaga ulashib o'sha odamga aytib nima qiladi, obuna bo'lasizmi? Boshdangi. Stenke. Stenke qo'y. Voy. Pedro bilan yana gol urdi. Anaqa futbolchi bo'ldi, Antonio Robinson ko'rsatuvning tarkibini agar ko'rmagan bo'lsangiz reklama berilib olsin. Bang. Sal o'tirdi. Ikkinchi taym tarkib Mbeumo qilishimiz kerak. Mbeumo bo'lmayapti cho'ti. O'yinchilar aptini yana. Давай. Hozir bilan berasa bank bo'lim bilmayman. Ana Militao Antonioga himoyatini qilib qo'ydim. Qarasam yo'q. Shu videoda shu DLCchilar bormi? Yeah. DLCchilar bormi? DLC bor, DLCchilar bor. Kommentariy bitta obuna bo'lib, DLC bo'lmasalaring bo'lmay qo'ying. Tezroq 50 tadan keyin stream. Javob. Ko'rsalang chatingizda so'rang, 50 tadan keyin maqsad nima? 50 ta emas, 27. Men shortsini faqat futbolni qo'yaman. Boshqa o'yinchini ko'rmayapman. Futbolchilarnikini qo'ying. Пиздец, futbol o'ynashim. Sekin, sekin. Ya, Real Barselona, все равно qo'ya olaman. Nechidir foizga Real yutyapti. Barsa, давай, tez. Tez ovoz beringlar. Gol bo'lsa, ovoz berasiz. Ana gol, ovoz, давай. Tez, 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 obuna va like bosing, tez. Celebrations are over as the ref Videolarim zo'r gal bo'lmayaptimi? It's with Ricci. Dream Draft 3 marta qo'ygan. Well, you have to say there's not much chance of a comeback Cold here Winter now. Buni live deyapti, o'shani yangi. Давай, tezroq o'rnaylik. Headed on. Videoni sizga videoni savotiga qo'yapman-da. Ball's gone out of play. Shunga lekin nima yo'q. Aytgacha, shu videoni o'yinga nima yozib qo'yinglar, keyingi o'yinga sizlar xohlagan o'yinlarni anaqa qiling. O'ynanglar. A golden chance. Xohlasalar, ertaga bo'lishi ham mumkin. Lovely goal. Goals are Ertaga flying video in here. And they'll olishi be mumkin. chuffed with adding another. Xohlagan o'yinlarni ayting. Bu o'yinni. Redmi 9 bor o'yinlarni aytinglar. Keyin bo'lma yevordik Milanni, yettaylardi. Yig'lavordik Milan. Inter Milan, Inter Milan. Yo'q, AF, ma qanaqadir Milanda, Milan, Inter Milan emas, lekin shu paytda o'qidi. Bang! It was a cynical foul. The crowd are jeering the O'qidi, ishtirib berdi. Sizlar ishtirib berib ko'rga tegdi. Ye, suyagingga tegibsin. Ulan sherga qani, ulan sherga. Ma. O, ushla. Do'ppini, do'ppini. Давай. Давай, ketdi, ketdi. Gvardiol bilan. Here's the shot. Here's Ma. Martinez to the Ma, rescue. Puli, ma, puli. 1-7. Qo'qdik. What a great performance he's put in. Ha, alaqani o'zi streamni qanaqa qilishni bilmassin. Keyin Cold Winter'dagi tarkibim. Kompyuterdagi tarkibi. Cold Winter'dagi tarkibimni ko'rishinglar mumkin va ko'rganlaring uchun rahmat va xayr. Yo'q.